Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Ismim Timur va men LG kompaniyasi treneriman. Hozirgi paytda sizlar bilan LG magazinida turibmiz, ya'ni LG shopda. Bu Next Targov Center joylashgan 2-etajda va sizlar bilan bugun shu magazinning ichidagi bor mahsulotlar bilan, ya'ni LG mahsulotlar bilan tanishib o'tamiz va ularni jihati to'g'risida, ya'ni qulayliklar to'g'risida qisqacha gaplashib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda hozir muzlatgichlar turibdi oldimizda, ya'ni shu muzlatgichlarni turlari to'g'risida va ularni qulayliklari to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bu modelimizni ikkita eshikli deb nomlanadi, ya'ni bu yerda ikkita eshikda, ya'ni ikkita eshikni ochganimizda bu yerda морозильный kamera bo'ladi, ya'ni muzlatish kamerasi, bu yerda esa sovutish kamerasi bo'ladi. Va xuddi bu narsani ustunlik tomoni, siz pastki qismida yoki tepa qismidagi muzlatish kamerasini xarid qilganingizda qaysidir bitta noqulaylik bo'lsa, bunizda unday narsa bo'lmaydi. Negaki, bu yerda kamerani o'rtasidan o'tgan o'sha qismi ikkiga bo'lib turadi va bir qismida -17-25 gradusgacha bo'lgan harorat ushlanadi. Bunisida bo'lsa, 1 gradusdan +10 gradus, 8 gradusgacha bo'lgan harorat ushlatiladi. Ya'ni aynan bu modelimiz yana bir ustunlik tomoni ko'rgan bo'lsangiz, oldi qismidagi shaffof oyna, ya'ni buni 2 marta urganimizdan keyin orqa qismidagi LED lampa yonib, ichki qismida joylashgan mahsulotlarni ko'ramiz. Uning qulayligi nimadaki, eshikni ochmasdan turib, eshikda turgan mahsulotlarni olib, bemalol aytilik, kerakli payt ana qilib, iste'mol qilib, yana joyiga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bu degani, kundalik bir necha marotaba ishlatiladigan mahsulotlarni olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa sut mahsulotlarini olishingiz mumkin. Har xil ichimliklarni yoki bo'lmasa murabbo shunga o'xshagan mahsulotlarni qo'yib qo'yishingiz mumkin. Ustunligi albatta, eshikni ochmaganingizdan keyin muzdek havo chiqib ketmaydi va uzoq muddat o'sha ichidagi mahsulotlar uzoq muddat saqlanib beradi. Keyingi modelimiz xuddi shu mahsulotimizni, ya'ni shu modelni faqat oyna qismi yo'q hisoblanadi. Ya'ni bu yerda lekin eshigini ochganimizda xuddi bu yerda necha litr bo'ladigan bo'lsa sig'imi, bu yerda ham xuddi shunaqa bor va albatta buni rangida ham ozgina o'zgarish bo'ladi. Bu oppoq rang, bu bizda o'sha metallikski rang hisoblanadi. Va bu yerga o'tadigan bo'lsa, buni ikkinchi eshigini ocha olmayman afsuski, chunki sal burchagiga naq qilingan, magazinni hajmi sal kichkina bo'lgani uchun. Bu ham xuddi shunga o'xshagan ikkita eshikli bo'ladi, ya'ni bir tomonini ochganimizda морозильный kamera, muzlatish kamerasi, ikkinchisida esa sovutish kamerasi bo'ladi. Bu modelimiz ham xuddi shunga o'xshash, lekin bu yerda o'zgarish tomoni albatta ichki qismida bo'ladi. Bu yerda 4 ta eshik bor. 4 ta eshikni ustunlik tomoni shundaki, tepa qismidagi bor o'sha nechidir kilogramm hajm sizga 100% topshiriladi. Ya'ni siz bu yerda mahsulotdan juda ham ko'p qo'yishingiz mumkin. Tek qismida bo'lsa, bizda o'sha muzlatish kamerasi bo'ladi va bu yerda qutilar joylashgan bo'ladi. Qaysi mahsulotni qaysi qutiga qo'yishni o'zingiz to'g'rilab turib, ya'ni o'zingizga tanqisab, ya'ni qo'yishingiz mumkin. Keyingisi birinchi o'sha ko'rgan modelimizni, ya'ni ko'rishingiz mumkin, xuddi shu modelni oldi qismidagi dispenseri bor. Ya'ni dispenser deganimizda biz bu yerdan suvdan tashqari, ya'ni muz ishlab chiqarishi mumkin. Ya'ni ichki qismida o'sha filtri bo'ladi, o'zini suv soladigan joy bo'ladi, yoki bo'lmasa orqaga o'sha suv chiqadigan jurmakka o'rab qo'yganimizdan keyin muzlatgichchi bu yerdan o'zi suv yig'ib turib muz chiqarib beradi, yoki bo'lmasa suvni muzday qilib chiqarib berishi mumkin. Ya'ni qaysi harorat xalodilnikni tepa qismida joylashgan o'sha necha gradusni o'rnatgan bo'lsanglar ekran qismida necha haroratni, o'sha haroratda suvni muzday qilib chiqarib beradi. Keyingi qismiga o'tamiz. Bu esa hozir ko'rayotgan modellarimizni ancha aytilik hamyonbop, aytilik hamyonbop narxi, ya'ni ko'p mijozlarimizga to'g'ri keladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa knopkasini bosganimizdan keyin eshigi ochiladi. Bu yerda polkasi bor, bu yerda морозильный kamerasi bo'ladi va bu dispenserli hisoblanadi. Ya'ni oldi qismida sensorli ekran, juda ham qulay ishlatishga. Keyingisi esa albatta bu bizani eng ko'p sotiladigan modellarimizdan biri, tepa qismida muzlatish kamerasi bo'ladi va muzlatish kamerasini hajmi bir necha barobar katta bo'ladi odatiy xalodilniklarga qaraganda. Tek qismida esa bizda o'sha bir necha 100 litrlik bo'lgan hajm sizga 100% aytilik ishlatishga beriladi. Ya'ni bu mahsulotimizni tepa qismi va tek qismidagi bo'lgan
hajmini birlashtirganimizda bizda 506 litr bo'ladi. Ya'ni 506 litr deganimizda mana bu odatiy mahsulotlarga qaraganda, ya'ni bu yerda 591 bo'ladigan bo'lsa, bu budjetni variant hisoblanadi. Ya'ni misol, bu 15.800.000 bo'ladigan bo'lsa, taxminan bu modelimiz 10.999.000 dan boshlanadi. Ya'ni 5 million atrofida yoki bo'lmasa 30-40% atrofida arzonroq bo'ladi boshqa modellarga qaraganda va ichki qismi juda ham katta bo'ladi. Bu yerda filtrimiz bor, ko'rayotgan bo'lsanglar, Hygiene Flair Fresh filtrimizda havoni 5 xil yo'nalishdan, ya'ni 5 xil turdagi filtrlardan tozalab turib, bakteriyalarni o'ldirib beradi va mahsulotingiz saqlanish muddati 2 barobarga uzayadi. Odatiy mahsulotlar etilik sabzi yoki misol poliz ekinlarini oladigan bo'lsak, 4 kun, 1 hafta saqlanadigan bo'lsa, Hygiene Fresh bor mahsulotlarimizda bu narsa 2 haftagacha cho'zilishi mumkin. Endi kelaylik, bundan ham kichkina modelni ko'rsatamiz. Ya'ni bu yerda bizda birinchi modelimiz 509 litr bo'ladigan bo'lsa, bu modelimizda bizda 393 litr bo'ladi. Ya'ni taxminan 100 litr, 110 litr kichkinaroq bo'ladi. Bu kichkina oilalarga to'g'ri keladi. Nimagaki bu qismida, ya'ni bizda 200 litr atrofida mahsulotlarni saqlasa bo'ladi. 220-200 litr tepa qismida 150 litrga atrofida mahsulot saqlasa bo'ladi va bu juda ham qulay. Ko'p aytaylik kichkina oilalarga. Aytaylik, o'sha juda ham katta oilalar bor, lekin katta oilalarda budjet, ya'ni ishlab nimandir sotib olishdan oldin albatta biz budjetimizga qaraymiz, ya'ni budjetimizga qarab mahsulot xarid qilamiz. Aytaylik, menga katta hajmdagi xolodilnik, ya'ni muzlatgich kerak, lekin mana aytaylik, hamyonimdagi pulim 15 million yoki 18 million chiqmaydi. Va albatta bu yerda biz sal hamyonbob bo'lgan katta hajmdagi muzlatgichlarga e'tibor berishimiz mumkin va ulardan biri 8.999.000 dan boshlanadi va uni hajmi 438 litr bo'lib turib, bu yerda ham eng qimmat modellarda bo'lgandagi eshik tomondan knopkani bosib ochganimizda oldi polkalariga har kungi ishlatiladigan mahsulotlarimizni saqlashimiz mumkin. Bu degani, bir kun ichida siz sariyog' yoki bo'lmasa murabbolarni 2-3 marta oladigan bo'lsangiz, xuddi shu narsalarni shu yerga saqlab qo'yasiz. Tuxumlarni ham mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Tuxumlarni ham bu yerga saqlab qo'yib va u tuxumni har safar olayotganingizda bu yerdagi harorat ideal darajada sovuq bo'lganini siz o'ylab bo'lasiz. Yana aytishingiz mumkin, bu yerga qanday qilib muzdek havo yetkazib beriladi? Chunki biz bilamiz, xolodilniklarni yoki muzlatgichlarni faqat orqa qismidan sovuqlik chiqadi-yu desanglar, ozgina adashasizlar, chunki LG da bu narsa ham o'ylab qo'yilgan, ya'ni oldi qismida joylashgan Door Cooling Plus texnologiyasi hisobiga ikkita teshigidan muzdek havo oqimi chiqib turib, oldi qismi mana bu ko'rayotgan bo'lsanglar, shu teshigidan muzdek havo oqimi borib, bu oldi qismidagi mahsulotlarni ham muzlatishga bemalol yetib ortadi. Bu degani, oldi qismiga qaysi mahsulot qo'yishingizdan qat'iy nazar, mahsulotlarni yon qismidan muzdek havo kelib turadi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana shu ko'rib turgan teshigilar mana bu yerdagi, shu yerdan muzdek havo bu yerga chiqib turadi oldi qismidan. Ya'ni mahsulotlar qaysi burchagida bo'lishdan qat'iy nazar, xolodilnikni u mahsulotlar ideal darajada havoni aytaylik ushlab turish hisobiga uzoq muddat sizlarga xizmat qiladi va birinchi ko'rishni aytaylik yo'qotmaydi. Endi esa sizlar bilan mana bu yerda turgan bizani kir yuvish mashinalari to'g'risida bir yana qisqacha gaplashib o'tamiz, chunki kir yuvish mashinalari juda ham savollarga boy hisoblanadi. Har doim ko'p savol so'rashadi. Agar qaysidir miqdorda savollar bo'lsa, bemalol o'qishingiz mumkin. Mana bu xolodilniklar to'g'risida, ya'ni muzlatgichlar to'g'risida qanaqa savollar bor bizda? Inverter kompressor to'g'risida so'rashdi. Ya'ni bu mijozlarimizdan biri, chunki LG mahsulotlarini albatta motori kompressori har doim yuqori sifatda yasalgan bo'ladi va albatta ish jarayonida bu juda ham yuqori sifatda ishlab berish kerak. Chunki mahsulotlarni saqlaydigan o'sha xolodilnikni muzdek havoni yetarli darajada yetkazib beradigan kompressor hisoblanadi. Hozirgi turgan hamma mahsulotlarimizda liner, ya'ni chiziqli yo'nalishda ishlaydigan LG kompaniyasining kompressori o'rnatilgan. Uni qayerdan bilasiz? Tepa qismida joylashtirilgan inverter liner kompressor yozuvini ko'rganingizda siz 100% o'veren bo'lasiz. Nimagaki, bu yerda hamma modellarimiz, ya'ni
katta hajmdagi 400 litrdan oshgan hajmlarning hammasida liner kompressori o'rnatilmadi. Nimagaki liner kompressor yuqori quvvatda ishlaydi, ya'ni yuqori tezlikda ishlab turib, sizga maksimal darajada havoni yetkazib beradi. Va u energiya sarfini odatiy inverter kompressorlariga qaraganda 35%gacha saqlashga yordam beradi. Undan tashqari, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, har bitta modelimizda har xil turdagi shovqin darajasi bor. Bu yerda misol qilib aytadigan bo'lsak, mana bu yerda inverter liner kompressor deb oladigan bo'lsak, 10 yillik kafolati bilan tagida 39 dB shumni chiqaradi. Ya'ni uriven shuma bu shovqin darajasi. Odamzod 40 dB'dan tepasini eshitishni boshlaydi. Ya'ni tabiatdan biz 40 dB'dan tepasini eshitishni boshlaymiz. Tovushlar bu degani 39 dB biz oldidan o'tib ketayotganimizda buni tovushini sezmaymiz. Shu darajada sekin ishlaydi va shovqinsiz ishlaydi. O'ylaymanki, hamma savollarga javob berdim qisqa qilib. Ya'ni hozirgi modellarimiz hammasida inverter liner kompressori bor. Yana qanaqa savollar bor muzlatgich to'g'risida? Muzlatgich bo'yicha ham bitta savol berishdi. Muzlatgichlarimiz qanday sovutish kerak? Havo qanday beradi? Havo o'zidami yoki inverter bormi? Bo'lmasa, mamunsini ochib ko'ramiz, ya'ni bu yerda hozir ulangan bo'ladi va ichki qismida har xil o'sha havoni yo'nalishlarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda multi airflow degan texnologiya bor. Ya'ni har bitta polkalarni, ya'ni mahsulot qo'yiladigan polkalarni, oyna qismlarini atdelni o'ziga beradigan havo beradigan darchalari bor. O'shani hisobiga havo bir burchakdan yoki masalan bir chetdan chiqmaydi, har bitta polkadan idealni bir xil chiqadi. Misol degan bo'lsak, mana bu yerda bor, tepa qismida bor, tegini qaraydigan bo'lsak ham tegilarida ham xuddi shunaqa havo aylanadigan teshiklari bor. Bu degani mahsulotni tegi qismiga qo'yasizmi yoki masalan tepa qismiga qo'yasizmi, bir xil haroratda havo oqimi keladi va u aynib qolmaydi yoki masalan birinchi ko'rinishini yo'qotmaydi. Undan tashqari tegidagi qutilarimizning orqa tomonida ham xuddi shunaqa teshiklari bo'ladi, havoni yetkazib beradigan. Bu narsa multi airflow deb ataladi. Albatta, multi airflowni ko'p etri hozirgi meravoy brenddagi boshqa katta korporatsiyalar ishlab chiqarishyapti. Nimagaki, buni ishlash jarayoni juda ham yuqori sifatda ishlaydi. Ya'ni hamma bitta savol qiziqtiryapti. Qaysi do'kondan olasiz? Hozir qaysi do'kondan xarid qilinyapti yoki masalan qaysi do'konga borsak bo'ladi so'rashyapti. Ya'ni hozirgi turgan do'konimiz bu Next Targovi Centerda joylashgan. Va ikkinchi etajga chiqqanidan keyin LG magazini bor, o'sha yerda bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bu mahsulotlarni hammasini. Kir yuvish mashinalari hamda televizorlar haqida ham. Ular to'g'risida ham hozir qisqacha to'xtalib o'tamiz, ya'ni jonli efirda qolsanglar, har bitta mahsulotdan gaplashib o'tamiz, chunki ikkinchi mahsulotga o'tishdan oldin albatta sizlarning savollaringizni bilib o'tishim kerak. Mana hozir biz sizlar bilan kir yuvish mashinalari to'g'risida gaplashamiz, ya'ni kir yuvish mashinalarini bu yerda 6 kilogramdan tortib eng kattasigacha bor. Ularni hozir bir chetdan ko'rib o'tamiz. Kir mashina tanlayotganda nimaga e'tibor berish kerak? Hamma kir mashinalarining motori bir xil bo'ladi LG kompaniyasida. Negaki, LG kompaniyasining o'zining motori bor, ya'ni inverter direct drive. Bu degani remensiz, ya'ni remensiz ishlaydigan motorni barabanga to'g'ridan-to'g'ri ulangan struktura hisoblanadi. Ya'ni bu yerda 10 yil kafolat beriladi va buni shovqin darajasi va silkinish darajasi odatiy kir mashinalarga qaraganda 80%gacha kamaytirilgan. Nimaning hisobiga? Remen bo'lmaganining hisobi, ya'ni motor bilan barabanni orasidagi ulanadigan kamar bo'lmaganining hisobiga yuqori tezlikda. Misol qilib aytadigan bo'lsa, bu yerda necha? 1200. Mana sushka paytida, suv, ya'ni suv bilan quritish paytida 1200 obrotda, 1200 tezlik aylanishida bu baraban aylanadi va remen bo'lganining hisobiga o't qimirlashni boshlaydi, vibratsiya va kir mashina silkinishni boshlaydi. Bu narsa LG'larda bo'lmaydi, negaki bu yerda remen yo'q. Ya'ni o'sha kamar sistemasi yo'q. Barabanga to'g'ridan-to'g'ri matol ulanib, idealni ishlaydi. Va endi siz undan tashqari qo'shimcha funksiyalarga e'tibor berasiz. Chunki LG ni mahsulotini tanlayotganda har doim qo'shimcha funksiyasiga e'tibor beriladi, chunki eng arzon yoki bo'lmasa eng qimmat modellarda ham bir xil turdagi motor o'rnatiladi. 6 kilogramda yoki bo'lmasa bu yerda 7 kilogram, 8.5 kilogram hammasida har xil funksiyasi bor. Misol 6 kilomizda bizda 6 motion bor, ya'ni barabanni 6 xil yo'nalishi
turlari. Ya'ni 6 xil yo'nalish deganimizda biz ruchnoy stirkani nazarga olishimiz mumkin. Ya'ni hammamiz bilamiz, uyda kir moshlardan tashqari qo'lni yuvganimizda qaysidir miqdorda ko'nglimiz to'yadi, ya'ni ko'nglimiz to'lib bir toza yuvdim deb o'ylaymiz va matoyimiz ideal darajada tozalanadi. Bu yerda ham xuddi shu narsa bo'ladi, chunki barabanni 6 xil yo'nalishni kontrol qiladigan orqasidagi motori barabanga to'g'ridan-to'g'ri ulangan. Bu degani, xohlagan paytda barabanni to'xtatib turib, teskari aylantiradi. Odatiy remelli, boyaga aytgan kamarli motorimizda esa baraban to'xta olmaydi. Tez to'xtaganida remen tishlaridan chiqib ketadi va baraban aylanib ketishi mumkin, ya'ni mahsulot buziladi, qisqa qilib aytganda, sistemasi. Bu yerda u narsa bo'lmaydi. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda SyncQ bor, ya'ni bu yerda faqat 6 motion DD bor, sizga ideal ruchnoy stirkadagi yuv beradi. Ikkinchi modelimizda bizda unga qo'shimcha qilib 6 kg'ligimizda SyncQ bor. SyncQ degani bu telefon ilovasi orqali siz LG kir yuvish mashinasini boshqarsangiz bo'ladi. Va bu qaysidir miqdorda har xil klientlarga to'g'ri kelishi mumkin. Va narxiga e'tibor beradigan bo'lsak, 4.599.000 dan boshlanadi. Bu 4.999.000. Ya'ni qaysidir miqdorda ozgina anaqasi o'zgaradi, ya'ni narxi ozgina o'zgaradi qo'shimcha funksiyalarga qarab. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bizda 8.5 kg'ligi bor. Bu yerda albatta hajm ozgina katta bo'ladi, 7 yoki 6 ga qaraganda 1.5 kg ko'proq. Bu yerda esa qo'shimcha bizda ikkita yana funksiya bor. Birinchisi EIDD, bu intellect, ya'ni intellect siz solayotgan matolarni qandayligini aniqlab turib, sizga ideal rejimni tanlab beradi. Bu degani, intellektni ichida 20 mingga yaqin algoritm bor. Ya'ni 20 mingga yaqin turdagi matolarni aniqlab, idealni yuvishlarni tanlab beradi. Tezroq aylanish kerakmi, sekin aylanish kerakmi, suvni kam, ko'proq qo'shish kerakmi, hamma narsani LG mahsulotini kir mashinasi o'zi qilib beradi. Ikkinchisi esa bizda turbo wash. Ya'ni turbo wash deganimizda tezroq yuvish nazarga tutiladi. Ya'ni tezroq yuvish uchun bu yerda suv purkab turib, ya'ni tepa qismidan suv purkalib turib, bu yerda matolarni har bir tolasiga yetib boradigan darajada napor bilan suv purkaladi va bu ideal yuvishga ancha yaqinlashadi. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda hozir aytaman, sal o'zgarish bor. Bu xuddi boyagi modelimizni boshqa rangligi, ya'ni 8.5 kg bir xil hammasi, lekin biz orqa tomonga o'tamiz, adashmasam bu yerda modellarimiz ozgina tugadi. Ya'ni orqa qismidagi modellarimiz bizda ozgina funksional tomondan o'zgargan bo'ladi. Ya'ni mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda uje ranglari ham o'zgaryapti va kilogram, ya'ni sig'imi 9 kilogramdan boshlanadi bu yerda modellarimiz va ularda ham xuddi shunaqa 8.5 kiloga o'xshab turib, o'zini funksiyalari bor. Bu yerda bizda intellect bor, Steam Plus bor, ya'ni parovoy obrabotkasi bor, sushkalari bor. Har bitta mahsulotda o'zini sizga to'g'ri keladigan aytaylik texnologiyalari bor. Bu yerda dizaynga albatta e'tibor berilgan, chunki tepa qismi qora va tek qismlarida ko'rayotgan bo'lsangiz, korpusi sariq metaldan qilingan, ya'ni sariq rangdan qilingan, ya'ni mramor toshiga o'xshatib turib qilingan. Bu yerda esa bizda 9 kg kir mashina va ya'ni 9 kg kir yuvadi, 5 kg sushka, ya'ni matolarni quritib berishga xizmat qiladigan texnologiya bor. Ya'ni matolarni solganingizdan keyin o'sha aytaylik taxminan 5 kilometr, 4 kilometrni soldingiz va sizga u mahsulotni, ya'ni ichidagi matolarni kirlarni yuvib va quritib ham beradi. Ya'ni dva v odnom. Qisqa qilib aytganda ikkitasi birda. Yoki bo'lmasa, eng katta bizdagi hozirgi paytda eng katta hajmdagi kir yuvish mashinamiz bu 10.5 kg bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa boshqa modellarga o'xshab turib, texnologiya juda ham, ya'ni eng oxirgi texnologiyadan qo'yilgan, ya'ni twin wash. Xohlasangiz tegi qismiga yana bitta baraban qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerdagi ustunlik tomoni nimadaki, tek qismidagi barabanga siz yosh bolalarni kiyimini, faqat yosh bolalarni kiyimini yuvishingiz mumkin. Ya'ni 2.5 kg'lik baraban bo'ladi. Bu yerda rejimlar ham tanlaysiz. Tepa qismida esa yosh kattalarni kiyimi, prostina, 10.5 kg'gacha bo'lgan matolarni solsangiz, bu degani juda ham ideal hisoblanadi. Nimadaki, 10.5 kg tepasiga boshqa mahsulot, tagiga 2.5 kg ichki kiyimlar yoki yosh bolalarning kiyimimi o'sha mahsulotlarni qo'yishingiz mumkin. Kir mashina bo'yicha qanaqa savollar bo'lyapti bizda?
Gabaritlar, misol, har bitta mahsulotni olishga kelgan yilida, albatta tepadagi qismida narxini ko'rayotgan bo'lsangiz, aynan mana shu 9 kilogrammlik modelimiz boyiga dizayni chiroyli dedik. U modelimiz 60 sm, ya'ni 60 sm'lik qalinligiga ega va mablag'i uzunligiga esa bu 55 sm atrofida bo'ladi. Ya'ni 55 ga 60 deb olinadi. Har bir ya'ni uydagi jihozlarni yoniga qo'yayotganimizda bizani o'sha jihozni yasab bergan ustalar sizga necha santimetr qolganini aytadi va o'shanga qarab turib tanlashingiz mumkin. Agar 60 sm qoldirdi, 60 ga 55 desa, xuddi shu mahsulotni qabul sotib olishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa ingichkasini tanlaydigan bo'lsak, hozir adashmasam bu yerda hammasi bir xil razmerda, ya'ni 60 ga 55, chunki bir xil turishibdi. Mahsulotlar orqasiga o'tamiz, bu yerda kichkina modellar bor. 6 kilogrammligi oladigan bo'lsak, 60 ga 45 bo'ldi. Ya'ni bu 60 eniga o'sha qoldi, lekin mana bunaqa uzunligi 45 sm bo'ldi. Ya'ni taxminan 10 sm, taxminan shuncha 10 sm kichkina bo'ldi bu modelimiz. Yoki bo'lmasa boshqalariga o'tsak, bular hammasi bir xil va mana bu 8.5imiz e'tibor bergan bo'lsangiz, boshqa 6 kilogrammli modellar bilan pashti bir xil liniyada turibdi. Ya'ni bu bo'rtib chiqmagan. Nimagaki buni qalinligi 2 sm o'zgaradi. Bularda 45 bo'lsa, bunda 47. Endi o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, sizning jihozingiz orasida, ya'ni uzunligi 45 sm bo'ladigan bo'lsa, 2 sm ozgina chiqib turadi, lekin siz 8.5 kilogrammli LG Creuse mashinasini xarid qilishingiz mumkin. 6 kilogrammlini oldingi. Ya'ni ikkalasining razmeri bir xil. LG ni bu yangi modellari bo'lgani uchun 2021-2020-yilda chiqarilgan. Buni ichidagi sig'im barabani ancha kattalashgan va o'lchamlari bir xil qoldirilgan. Ya'ni o'zgarmagan o'lcham. Oldin sizda 6 kilogrammli bo'lgan bo'lsa, hozir 8.5 kilogrammli xarid qilishingiz mumkin va o'rniga bemalol o'rnatib qo'yishingiz mumkin. Sizda 6 o'rniga 8.5 kilo bo'ldi. Ya'ni 2.5 kilogram qo'shimcha foyda bo'ladi sizga. Qanaqadir savollar, yana bitta savolga javob beramiz va boshqa mahsulotga ham o'tishimiz kerak. Aman 8.5 kiloni oynasi qanday, nimadan qilingani ko'rish. 8.5 kilogramni mana bu modelimizda oyna qismi, ya'ni oldi qismidagi qora oynasi nimadan qilingan deb savol berishyapti. Juda ham yaxshi savol, chunki har bir mahsulotni olgandan keyin bizni uzoq muddat ishlashiga yoqmasa, birinchi ko'rinishini qaysi necha yilgacha o'zi ushlab tura oladi deb o'ylaymiz va kir mashinani har doim birinchi qiriladigan joyi burchaklari, tepasi emas, albatta eshik qismi bo'ladi va LG kompaniyasi xuddi shu narsani inobatga olib, oldi qismini toblangan oynadan qilgan. Ya'ni buni qirilish darajasi odatiy oynaga qaraganda bir necha barobar yuqori bo'ladi va ishlash jarayonida daraja kalitmi, uchliroq narsa bilan qirsangiz ham bu qirilmaydi. Oddiy, ya'ni bizani byudjetning modellarimizda oldi qismi plastikdan qilingan bo'ladi va bu plastik albatta salgimda uchliroq narsa bilan qirsangiz bemalol qiriladi. Bu esa u narsadan mustasno, ya'ni bu qirilmaydi. Hammada bitta savol bo'ldi, yana bitta savol. Avariya hamda turma mashinalarga garantiya qancha beriladi? Hammada savollar bo'ldi, aytdilar, ya'ni bularni garantiyasi, ya'ni kafolat yillari necha yil? Har bir mahsulotimizda, ya'ni kir mashinada bu 3 yil kafolat o'ziga, 10 yil kafolat buni motoriga. Xuddi shu narsa bizani xolodilnikda, ya'ni muzlatkichlarda 3 yil mahsulotni o'ziga va 10 yil kompressorga. Bu degani 3 yil ichida mahsulot bilan qaysidir bitta aytaylik funksiya ishlamay qolsa, nimadir bo'lib qolsa, ya'ni ishlash jarayonidan to'xtasa, siz servis sentriga olib kelsangiz 3 yil ichida tuzatib beradi. 3 yildan o'tib ketgandan keyin, aytaylik 9 yildan keyinmi, 8 yildan keyinmi motor qismida qaysidir bir nosozlikni siz sezsangiz, motorni tuzatib berish yoki masalan motorni o'zgartirib berish bu tekin bo'ladi. Bo'lmasa savollarimizni agar bo'lmasa boshqa sekin biz televizor ajaliga o'tamiz, ya'ni televizorlarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Qaysi modeldagi televizorlar bor va televizor tanlashga kelganingizda qaysi turdagi televizorlar sizlarga to'g'ri keladi? Albatta bu chetidan biz boshlaymiz hozir. Ya'ni LG mahsulotlarini albatta eng hammomgob bo'lgan UHD televizorlari va UHD televizorlardan qaysi ustunlik tomonlari bor, bunda qaysi programma borki yoki masalan ilova borki sizga yordam beradi har doim televizor ko'rayotganda. Aytaylik, men televizor oladigan bo'lsam, har doim 3 ta narsaga e'tibor beraman. Birinchisi bu rang darajasini hayotiy ko'rsatishi.
chunki bizani ko'zimiz qaysidir miqdorda 99% biz ko'chada yurganimizda yoki tabiat qo'ynida o'tirganimizda hayotiy rang ko'ramiz. Va LG kompaniyasining IPS panel ekrani o'sha hayotiy rang ko'rsatish bo'yicha albatta birinchi o'rinda turadi. Ikkinchisi esa men bu ko'rayotgan videomda qolayotgan izlar, ya'ni tezlikni tezlik darajasini ko'rayotganimda izsiz qolmasdan turib ideal o'sha hayotiy dvijeniyalarni ko'rishim. Buni ham LG'dan albatta kutib qolaman har doim yoki bo'lmasa televizordan kutaman. Uchinchisi esa har doim video ko'rayotganda ovozsiz ko'rmaysiz, albatta ovozi ham yaxshi bo'lsin deyman va u to'g'risida ham biz gaplashib o'tamiz. Aytaylik, LG televizorni xarid qildim va men uyimga kelib video ko'rayotganimda kino ko'rsam, chunki 80% sharoitda biz uydagi televizor qo'yib qo'yamizda kino ko'ramiz. 80% sharoitdagi kinolarda har xil format bo'ladi. Ya'ni Warner Brothers kompaniyasi yoki masa har xil o'sha film ishlab chiqaradigan korporatsiyalar o'zini formatida video oladi. Ya'ni o'zini formatidagi spetsial video kamerada. U kameralarni o'zini gaplashadigan tili bor. Ya'ni bu format deyiladi. 3GP, MP4 shunga o'xshagan formatlar. U hozir ancha o'zgarib ketgan. Shu narsalarni o'qa oladigan filmmaker mod bo'ladi. Ya'ni filmmaker rejimi sizni kinoingizni rejissor qanaqa olishni xohlagan bo'lsa, xuddi shu darajada ko'rsatib beradi. Keyingisi esa bu bizada aytaylik, nafaqat anaqa uchun, kino uchun yoki bo'lmasa o'yin o'ynamoqchi bo'lsangiz, LG televizorlariga PlayStation ulaysizmi, kompyuter ulaysizmi va o'sha paytda LG televizorlari kompyuterda joylashgan video karta, Nvidia, AMD video kartalari bilan gaplashib turib, ko'rsatayotgan kadr tezligini ideal darajada chiqarib beradi. Bu ham qaysidir miqdorda ustunlik bo'ladi. Va albatta endi tovushga keladigan bo'lsak, tovushda bu yerda har bir LG mahsulotida eng hamyonbopidan eng premialni kategoriyasiga oladigan bo'lsak, hammasida bizda Dolby Atmos tizimi ishlatiladi va Dolby Atmosda biz tovush darajasini idealga, ya'ni har bir mayin tovushlarni ham chiqarishga erishganmiz. Ya'ni Dolby bu bilamiz, juda ham katta kompaniya, faqat video yoki bo'lmasa tovush chiqarishi anaqasiga, ya'ni kachisvasiga ishlaydigan kompaniya bo'ladi. Ya'ni britansiya kompaniya. Britaniyada ishlab chiqariladigan programma. Va bizda esa Dolby Audio, ya'ni o'sha Dolby funksiyasi va Dolby Vision degan kinoteatr texnologiyasi ham mavjud LG televizorlarining hammasida. Va o'sha mahsulotlarni olganingizda Dolby Vision orqali siz o'zingizni kinoteatrda his qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa Dolby Atmosni ishlatayotganda qaysidir musiqami yoki masalan kinodagi kadrlarni ko'rayotganingizda tovushlar 360 gradusdan o'tayotganini his qilishingiz mumkin. Albatta televizorni UHD'dan boshladik, endi keyingisi bizda OLED va NanoCell texnologiyalari bo'ladi. Albatta OLED to'g'risida juda ham ko'p gapirsak bo'ladi, negaki bu odatiy biz o'rganib qolgan texnologiya o'xshamaydi, ya'ni bu yerda yangi texnologiya ishlab chiqariladi, ya'ni bu yerda podsvetka orqa qismida hech qanday qo'shimcha yorug'lik yetkazib beradigan LED lampochkalar bo'lmaydi. Hamma qolgan televizorlarda bizda LED lampochkalar bor. Bu yerda har bitta piksellarga, ya'ni hozirgi jaykanalimiz 4K li televizor 16 millionta piksel bor bu yerda. 16 milliondan sal ko'proq, endi idealni qilib aytganda 16 million. 16 million pikselga har bittasiga bittadan elektr toki yetib boradi va piksellar o'zi o'chib yonadi. Uni hisobiga siz ko'rayotgan har bir kadringiz, ya'ni har bir rasm, video bo'lishidan qat'i nazar, hayotda ko'rishingiz kerak bo'lgan ranglarni 95%gacha ideal chiqarib beradi. Bu degani, siz bu yerda qaysidir bitta kadrni aytaylik, original formatda 4K'ni olib turib qo'yganingizda hayotiy rang bilan bu yerdagi rangni ajratishingiz juda ham qiyin bo'ladi. Negaki, bu televizorlarni rang chiqarish darajasi 1 milliardga yaqin yoki 1 milliard 600 millionga yaqin, ideal qilib aytganimizda to'g'riroq qilib 1 milliard 600 millionga yaqin rangni chiqara oladi. Ya'ni bu ekranimiz. Biz o'rgangan odatiy televizorlar, ya'ni podsvetkali orqa qismida LED lampochkasi bor televizorlarimiz 16 milliongacha rang chiqara oladi. Va bu juda ham katta o'zgarish, ya'ni bu televizor chiqarayotgan ranglarni 10 barobar ko'prog'ini yoki masalan 100 barobar ko'prog'ini o'zingiz tasavvur qiling, OLED televizor chiqaradi. Albatta, bu boshqacha texnologiya bo'lgani uchun bu aytaylik, juda ham uzoq gapirishimiz mumkin. Keyingisi bizda NanoCell. NanoCellda esa biz UHD televizorga qo'shimcha qilib ekranni orqa qismida qo'shimcha plyonka qo'yganmiz va qo'shimcha plyonka orqali ko'rsatayotgan ranglar darajasi OLED bilan UHD ni orasida juda ham yuqori bo'lgan edi, ya'ni
oddiy USD bilan OLED orasida taxminan 80% bilan 95% deydigan bo'lsak, bu yerda esa ranglar darajasi 90% gacha chiqarilgan. Bu esa, aytaylik, har bir mijozimiz OLED televizorlarni, ya'ni premium kategoriyaga kiradigan televizorlarga mablag' yetmasa, NanoCell televizorlarimizni bemalol tavsiya qilishimiz mumkin, negaki bu yerda chiqarayotgan ranglar hayotiyligi 90% ga yaqinlashgan. Bu yerda esa albatta 95 va undan yuqori bo'lishi mumkin. Bu o'sha xarid qilayotgan modelingizga bog'liq bo'ladi. Qanaqadir savollar bormi televizor bo'yicha? Hozircha adashmasam savollar yo'q ekan. Xo'p, bo'lmasa endi televizor xarid qildingiz, albatta televizorni katta xonaga qo'yganingizdan keyin sizga qo'shimcha sound sistemalar, ya'ni tek qismida mamtada turadigan sound sistemalar kerak bo'ladi. Negaki, bu siz ko'rayotgan kadrlarni ideal darajada tovushini chiqarib beradi. Tegida subwooferi bo'ladi. Tepa qismida, ya'ni televizor tagiga qo'yib qo'ysanglar, pastda ko'rinmaydi va sizlarga tovush darajasini yana ham yuqori chiqarib beradigan sound barlarimiz bor. Buni har xil turdagisi bor. Mana bu modelimiz 5 million 900 ming so'mdan boshlanadi. Bu modelimiz 4 million 900 ming so'mdan boshlanadi, sal kichkinaroq. Va undan tashqari bizda mana bu modellarimiz bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz juda ham katta. Ham ikkita chetida turadi kolonkalarimiz. Ya'ni bu modellarimiz 3 million 700 mingdan boshlanadi taxminan. Va mana bunaqa kichkina soundbarimiz bor, juda ham ingichka va bu domlarga, ya'ni yuqori qavatli uylarga bemalol asqotadi. Ya'ni albatta eng kattasini olamiz, qo'shnilar ozgina norozi bo'lishi mumkin va 2 million 160 ming so'mdan boshlandi. Bu juda ham yaxshi tanlov bo'ladi. Ya'ni 2 millionga oladigan bo'lsangiz, undan tashqari bizda mana bunaqa sistemalar bor, ya'ni muzikalni sentrlarimiz bor. Bu narxlari 1 million 900 ming so'mdan boshlanadi va aytaylik, juda ham kattasini xolasangiz, dachalarga, uylarga, katta uylarga xolasangiz, tog' yonbag'rida joylashgan katta dachalarga olaman desangiz, albatta mana bunaqa funksiyalar, ya'ni juda ham katta hajmdagi 1000 wattli kolonkaga ega bo'lgan o'sha kolonkalarimiz bor, ya'ni X-Boom modeliga bog'liq. Bu to'g'risida albatta bir hafta oldin bizga har xil funksiyani ishlatib ko'rib sizlarga ko'rsatgan edik. Instagram sahifamizda bu narsa saqlanib qolingan. Savollar bo'lsa beramiz va adashmasam vaqtimiz ham ancha qisqarib boryapti va tugatishimiz mumkin. Razmerlarni ko'rsatib o'ting deyishyapti. Quruch 50-55. Quruch bo'ladigan bo'lsa, adashmasam mana bu quruchmi? Endi magazinda turganimizda juda ham qiyin modellarni bilib, ya'ni modellarni katta kichikligini bilish. Bu modelimiz 43 diagonal. Bu modelimiz bizda 50 diagonal bo'ladi, ya'ni 43 bilan 50 orasida razmerni ko'rasizlar. Ja, unaqa katta ham emas. Tegidagimiz bizda ham xuddi shu 50, ya'ni ikkalasi bir xil. Bu yerda 55 diagonallik, ya'ni 50 bilan 55 orasida juda ham katta razmerda bo'lmaydi. Lekin 43 bilan 55 orasida juda ham katta razmerda bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz, taxminan 30 yoki masalan 25% kattaroq bo'ladi 55 diagonali va OLED bu 55 diagonal, tepadagi qismida bizda 65 diagonali turibdi. Bu taxminan 2 metr atrofida bo'ladi, adashmasam. 2 metr uzunligida, ya'ni bu burchagidan pastki qismidagi burchagacha o'sha 55 imiz. Narxlarini aytib o'tishni so'rashyapti, ya'ni, xo'p, 43 dan boshlaymiz. 43 bizda 5 million 790 ming so'mdan boshlanadi. Bu 43ligimiz. 50liklarimiz bizda 7 million 500, bu arzonroq, ya'ni USD'si. Bu yangi modelimiz 7 million 599 ming so'm, 55ligimiz 9 million 600 ming so'mdan boshlanadi, 65ligimiz 16 million 820 ming so'mdan boshlanadi. OLED esa 55lik yangi texnologiya, bu 15 million 260 ming so'mdan boshlanadi. Albatta, o'sha xarid qilayotgan har bitta aytaylik mahsulotni olayotganingizda har doim bizga o'sha narxini ko'proq to'lamayotgan ekanmanmi yoki masalan ishlab chiqarilayotgan har bir mahsulotni tan narxini qanchaligini taxminan bilib turib juda ham ko'p to'lamayotgan ekanmi deb o'ylagan bo'lsangiz, OLED televizor ideanizlarga to'g'ri keladi. Negaki, bu texnologiya uchun 15 million so'm to'lash bu 100% o'zini oqlaydi. Negaki, bu piksellarni ishlash vaqti 20 yilgacha bo'ladi. Ya'ni siz kuniga 3 soatdan ko'radigan bo'lsangiz, 20 yilgacha piksellar ishlab berishga qurbi yetadi. Chunki bu yerda podsvetka yo'q. Piksellarni o'zi ishlaydi. Qora rang darajasi 100% gacha qora chiqaradi. Bu OLED televizorlarda chiqayotgan zararli nurlarning soni boshqa televizorlarga qaraganda 2 barobar kamroq bo'ladi. Ya'ni bu yerdan
35% gacha zarar chiqishi mumkin. Boshqa televizorlarda, dunyo bo'yicha hamma patsetkali televizorlarda 70% chiqayotgan nurni 70% zararli hisoblanadi. O'shaning uchun biz yoshligimizda uzoqdan nechidir metrdan ko'rgan deb aytishadi. OLED televizor xarid qilsangiz unday narsa bo'lmaydi. Xohlagan uzoqlikdan ko'rishingiz mumkin distansiyadan. Adashmasam hamma savollarga javob berdim deb o'ylayman. Yana bitta savolga vaqt beramiz va jonli efirni tugatishimiz mumkin. 8.5 kir mashinani narxini so'rashadi. 8.5 va 9 kilogrammlikni. 8.5 kilogrammlik ham bu yerda bor edi. Ikki xili. Bizada 6 million 590 ming so'mligi bor. Mana bu va keyingisi bu bizada 5 million 999 ming so'm, ya'ni 6 million yoki bo'lmasa 6 million 500 ming. Qisqa qilib aytganda shu atrofida bo'ladi. Endi 9 kilogramm bu tomoniga o'tib qaraymiz. 9 kilogrammingiz mana bu yerda. 9 kilogrammlikni bizada ikki xil varianti bor. Xohlasangiz faqat kir yuvadigani bor yoki bo'lmasa kir yuvib turib matoni quritib beradigani bor. Agar faqat kir yuvadiganini oladigan bo'lsak, 6 million 330 ming so'mdan boshlanadi 9 kilogrammligi. Sushkaligini, ya'ni matoni quritib beradigani oladigan bo'lsak, 7 million 360 ming so'mdan boshlanadi. Ya'ni orasidagi farq juda ham katta emas va siz matolarni bemalol shu yerda quritishingiz mumkin. Adashmasam hamma savolingizga javob berdim, ya'ni 9 kilogrammli, 8.5 kilogrammli kir mashinalar to'g'risida va albatta qaysidir miqdordagi savollarga javob berishga ulgurmay qolgan bo'lsak, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu efirni biz sahifada qoldiramiz va bemalol xohlagan payt o'sha kommentariyaga yozsangiz, biz iloji boricha tezroq javob berishga harakat qilib o'tamiz. Vaqtingiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.